Abu Hanifa mazhabidagi ayollar uchun namoz o'qish qoidalari. Namoz o'qishni boshlamoqchi bo'lgan kishi tik holda qiblaga yuzlangan bo'lishi shart. Namoz o'qishni boshlashdan oldin niyat qilish lozim. Niyat quyidagicha qilinadi. Allohning roziligi uchun falon farz namozini o'qishni niyat qildim. Niyatni ovoz chiqarib aytish shart emas. Qalban qilingan niyat kifoyadir. Erkaklardan farqli o'laroq, farz namozlarida ayollar azon va iqomat aytishmaydi. Qo'l kafti va yuzdan boshqa barcha tana a'zolari yopilgan bo'lishi, ro'mol ostidan sochlar ko'rinmasligi, ruku qilgan holatda ham ochilmaydigan darajada berk bo'lishi shart. Takbiri tahrima. Namozni boshlashdan oldin qibla tomonga yuzlanish shart. Makkadagi Masjidul Harom musulmonlar uchun qibladir. Qiblaga yuzlangach, ikki qo'l kaftini ko'krak barobarida, barmoqlar orasini ochmasdan, ularning uchlarini yelkadan oshirmagan holda ko'taradi va ilk takbirini aytiladi. Allohu akbar. Takbiri tahrima aytilayotgan vaqtda qo'l kaftlarining ichki tarafi qiblaga qaratiladi. Qiyom. Takbir aytilganidan so'ng o'ng qo'lni chap qo'l ustiga qo'yib, birgalikda ko'krak ustiga qo'yiladi. Shu paytdan boshlab ayol ibodat holatiga kirgan bo'lib, namozni to'liq ado etmaguncha uzrli sabablarsiz uni tark etmaydi. Oyoqlarning orasini katta ochmasdan yonma-yon qo'yiladi. Oyoq barmoqlari qibla tomonga qaratilgan bo'lishi kerak. Oyoqlar orasi 4 enlik, ya'ni 4 ta qo'l barmog'i sig'adigan darajada ochiq bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Oyoqlar bir-biriga yopishtirib olinmaydi. Qiyomda sajdagohga, ya'ni peshona qo'yiladigan joyga qarab turiladi. Muslima ayol shunday turgan holatda sano duosini, so'ng a'udhu va bismillah bilan Fotiha surasini o'qiydi. Sano, ya'ni subhanaka deb boshlanadigan duo faqat namozning birinchi rakatidagina o'qiladi. Subhanaka Allohumma va bihamdika va tabaraka ismuka va ta'ala jadduk. Fotiha surasini o'qigach, amin deb zam qo'shimcha sura o'qiladi. Zam sura barcha farz namozlarining birinchi ikki rakatidagina o'qiladi. Sunnat va nafil namozlarning esa barcha rakatlarida zam sura qo'shiladi. Zam sura qisqa 3 yoki uzun bir oyatdan iborat bo'lishi kerak. Misol uchun Oyatal Kursi uzun bir oyat hisoblanib, uni zam sura qilish joiz. Ruku. Zam sura o'qilgach, takbir aytib ruku qilinadi. Allohu akbar. Erkaklardan farqli o'laroq, ayollar rukuda pastgacha egilmaydilar. Qo'l tirsaklari yon tomonda bo'lib, tizzalar jamlanib, bir oz bukiladi. Barmoqlar orasida ochiq joy qolmagan holda jamlanib, ular tizzalar ustiga qo'yiladi. Bu paytda nigoh oyoq uchiga qaratilgan bo'lishi kerak. Shu holda 3 marta Subhana robbiyal azim deyiladi. Rukudan so'ng qat rostlayotgan vaqtda Sami'allohu liman hamida deyiladi. Va shu holda qo'llar ikki yonga erkin tushiriladi. Oxirigacha qat rostlanganda ish harakatga tugal ma'noni berish uchun Robbana va lakal hamd deyiladi. Sajda. Keyingi holat sajda bo'lib, unda ayol ovoz chiqarmasdan takbir aytib Allohu akbar. Avvalo tizzalar, keyin qo'llar, burun, so'ng peshona yerga tekkizilib sajda qilinadi. Sajda holatida qo'llar bosh sathi barobarida, boshning ikki tomoniga undan uncha uzoqlashtirmagan holda qo'yiladi. Erkaklardan farqli o'laroq qo'llar yig'ilib tirsak yoniga tekkiziladi.
Qorin esa oyoq sonlariga tegib turishi kerak. Qo'l barmoqlari zich jamlangan holda qiblaga qaratiladi. Peshona, burun va oyoq panjalari yerga tegib turishi shart. Sajda holatida qo'llar, peshona, burun, oyoqlar yerdan uzilishi mumkin emas. Shu holatda Allohni ulug'lab 3 marta Subhana robbiyal a'la deyiladi. So'ng takbir aytib, sajdadan bosh ko'tariladi. So'ng yana takbir aytib, 2-chi marta sajda qilinadi. Sajdada turgan holda yana 3 marta Subhana robbiyal a'la deyiladi. Shuning bilan namozning bir rakati tugaydi. Takbir aytib, 2-chi rakatga turiladi. 2-chi rakat. 2-chi rakat xuddi 1-chi rakat kabi o'qiladi. Navbatdagi sajdaga qadar. So'ng 1-chi qadaga o'tiriladi. Tashahhud. 2 sajda orasida va 2-chi rakat sajdasidan so'ng tashahhudda ayol oyoqlarini juftlab o'ng tomonga chiqarib o'tiradi va tashahhud duosini o'qiydi. Tashahhudda La ilahani aytayotganda o'ng qo'lning bosh va o'rta barmoqlarini bir-biriga qo'shib, halqa qilib, sinchaloq va nomsiz barmoqlarini yig'ib turib, ko'rsatkich barmog'i ila sabboba ishorasini qiladi. Illalloh lafzini aytayotganda tushiradi. Agar namoz 2 rakatli bo'lsa, 2-chi rakatning 2 sajdasidan so'ng qadai oxirga o'tiradi. Ya'ni tashahhud va salovat aytib, ikki tomonga salom berib, namozni tugatadi. 3-chi rakat. Tashahhudni o'qib bo'lgach, 3-chi rakatga turiladi. 3-chi rakat 1-chi rakat kabi o'qiladi. Agar farz namoz bo'lsa, Fotiha surasidan so'ng Zam sura o'qilmaydi. 4-chi rakat. 4-chi rakat tashahhudga qadar 2-chi rakat kabi o'qiladi. Agar farz namoz bo'lsa, Fotiha surasidan so'ng Zam sura o'qilmaydi. Salovat. Tashahhud duosini o'qigach, ayol salovatni aytib, namozni Qur'ondan bir duo bilan yakunlaydi. Tasmim. Avval o'ng yelkaga qarab, so'ng chap yelkaga qarab salom beriladi. Tasmim holatida yelkaning uchlariga qaraladi. Salom berib bo'lgach, namozdan chiqiladi. Erkaklardan farqli o'laroq, ayollar namozni uyda o'qiydilar. Ayollar namoz vaqtida barcha sura va duolarni ovoz chiqarmasdan, labini qimirlatib, pichirlab o'qiydi.